Demek ki salom hammaga. Musiqa yozish darslarini yana davom ettiramiz. Anchadan beri ko'rishmadik. Demak, bugun bir sizlarga juda ham bir kerakli bo'ladigan sirlardan birini o'rgataman. Juda ham ko'p prodyuserlar foydalanadi bunda. Ayniqsa Travis Scott degan rep qo'shchisini bilsanglar, Travis Scott o'sha dan foydalanadi, ya'ni o'sha usullardan foydalanadi desak ham bo'ladi. Bugun drama yaratish o'rgatamiz, ya'ni dramatik trap, ya'ni drama yaratish o'rganamiz. Qanaqa o'sha musiqamizga drama qo'shish o'rganamiz. Demak, sizlarga bitta tushunarliroq bo'lish uchun sizlarga hozirni ko'rsataman bitta narsani. Tayyorlab olganman. Hozir pianino ochayman. Hozir yangi pianino zagruzka qilaman. Demak, bilasizlar, trap meni eng nima desa bo'ladi, bir yoqtirgan, eng yaxshi ko'rgan musiqa turlari, janrlaridan bittasi. Trapni juda ham yaxshi ko'raman. Rap aytishni qoyillatmasam ham, trapni o'zim mazza qilib eshitaman. Demak, mana pianinoni anaqa qilib oldim, qo'shib oldim. Demak, mana melodiya tayyorlab olganman mana quyidagicha. Oddiy melodiya, hech qanaqa bir qiyin joyi yo'q, mana. Akkordlardan ko'rdinglar, mana akkordlar. Oddiy akkordlar hammasi mana. La, la minordan, demak, faga, fa majorga, keyin sol, major va mi minor. Shu akkordlardan foydalanganman mana va melodiya ham oddiy. Demak, hozir biz shu narsani quyidagi mana bu narsaga aylantiramiz. Demak, mana bu yerda ham yozib oldim. Buni sababi o'ynamaganim sabab hozir anda rekord ketyapti. Men buni MP3 qilib saqlayib qoldim. Mana shu narsani, mana shu yer, mana shu narsani pol MP3 qilib saqlayib qoldimda olib kelib oldim shu sizlarga o'sha yaxshiroq eshitilish uchun. Agar buni hozir o'ynaydigan bo'lsam, bitta kompyuterimda zapis ketyapti. Mana bu nimadir shovqinlar eshitilib qotib qolishi mumkin. Qotmaydi, anaqa yoqimsiz ovozlar eshitiladi, xo'p, bilasizlar o'zingizlar. Demak, mana shuni saqlayib qoldim MP3 qilib, ya'ni osonroq bo'ladi kompyuterga mana shuni shovqinlarsiz eshitamiz. Demak, xuddi boyagi pianinani biz mana shu darajaga olib kelamiz, ya'ni drama qo'shamiz. Demak, bunda quyidagicha endi yaraydi. Demak, eshitamiz. Yo! Demak, e'tibor bergan bo'lsanglar, bu juda ham matsa bo'ladi. Emotional deymizmi, emotional trap musiqa, ya'ni dramaga boy. Hamma narsa shu yerda eshitilayotgan deyarli o'sha tovushlar hamma shu pianinodan olingan. Hozir ko'rsataman qanaqa qilish kerakligini. Demak, bu ham xuddi shu narsa, faqat hozir buni qo'ysam, zapis ketayotganiga qotib qolishi mumkin. Ko'rdinglar, yoqimsiz ovozlar eshitiladi. Shuning uchun men shuni MP3 qilib saqlayib qoldim. Demak, buni qanaqa qilamiz? Ketdik. Mana men pianinoni ochib oldim yangi. Bu pianinoni o'zi quyidagicha mana. Charanglaydi, to'g'rimi? Demak, bu juda ham hozir baland, birinchidan uncha yoqmaydi. Nima desa bo'ladi, hozir jaranglash menga yoqmayapti. Demak, sizlarga yana bitta narsa o'rgataman. Nima qildim? Ya'ni sensitivity, ya'ni sezgirlik pianinoni bo'ldi tushirdim. Ya'ni ko'tardim degani. 100% ga mana bu hardness, ya'ni qattiqlik darajasi pianinoni sal buni ham tushirdim ozgina. Ya'ni minus bir bilmadim, 40 darajaga, minus 40% ga mana. Kemada treble ozgina tushirdim. Va endi eshitib ko'ringlar. Pianino sal pas o'ynasa ham yumshoq o'ynaladi, ya'ni yumshoq o'ynaladi. Endi buni men mixer trackga jo'nataman. Mana bir bo'sh mixer track, masalan 13-chisi menda bo'sh hozir mana. Demak, mana mixer trackimiz bor bizda. Demak, mana 13-chiga jo'natdim mana. Endi bu yerda nima qilamiz? 13-chida men
Olaman da gross beat qo'shaman. Mana endi sizlarga hozir bitta sir o'rgataman. Ya'ni drama qo'shamiz. Drama. Mana gross beat ochamiz. Mana bu yerga olib kelib, o'ng tarafini bosamiz. Moment 3 degan narsa bor. Moment 3 ga bosamiz. Mana bu yerda menyuda 1 taqsim 2 yoki bo'lmasam half speed deyiladi ingliz tilida, ya'ni yarimta tezlik tanlaymiz. Shunda o'sha musiqamiz yarimta tezlik bilan o'ynaladi. Endi eshitinglar qanaqa chiqadi shu narsa. Вообще drama, drama qo'shildi. Va undan tashqari mana bu yerda o'ynasanglar ham bo'ladi mix level bilan. Men xohlasanglar o'ynab ko'ringlar. Qislarda ya'ni yozgan melodiyalarga bog'liq, melodiya qanaqa bo'lishiga bog'liq. Ya'ni melodiya ba'zida 100% keladir, ba'zida men buni 50% qildim. Sababini aytsam, 52 yoki 50, mana shu 50% da qolib qoldim. Sababi boyagi melodiya eshitilmayapti. Hozir faqat yo'g'on notalar eshitiladi. Endi buni 50% qilsam ham melodiya eshitiladi. Ham kelasi birgalikda nimatsa bo'ladi. Chalinadi, hozir mana eshitib ko'rlaringiz. Вообще drama. Drama ham emotsiyalarga boy anaqa bo'ladi, nimatsa bo'ladi, musiqa chiqadi. Demak, bo'ldi. Shu nimatsa bo'ladi. Bitta mana shu narsani o'zi qanaqadir ancha drama qo'shadi. Mana hola buni demak ham e'tibor bergan bo'lsangiz, xuddi bir ikki xil pianino chalinadi. Bittasi melodiya va bittasi orqada qanaqadir akkordlar chalinadi, ya'ni bas. Mana e'tibor beringlar. Shunaqa effekt beradi. Demak, qolgan hammasida ham xuddi shunaqa effektlar qo'shilgan. Mana menda birinchi mixer trackda mana bu yoqda ko'rgan bo'lsangiz, mana sowerda, ya'ni mana shu to'r xil narsadan foydalanganman. Mana ishli narsalar bor ekan, o'chib tashlay. Demak, buni endi hozir bitta ko'rsataman, anaqalarni olib tashlab. Demak, mana pianinamiz bor. Demak, menda 6-chi mixer trackda joylashgan. Demak, men nima effektlar qo'shdim? Boyagi gross beatim turibdi, mana boy ko'rsatganimda mana yarimta 50% ochilgan. Bular hammasi undan tashqari reverb qo'shdim. Bilasizlar, reverb nima beradi? Aks sado ham atmosfera qo'shadi. Va soundgudayzer. Soundgudayzer bu tovushini balandlashtiradi. Bu faqatgina tovushni balandlashtirmaydi, ya'ni bu stereo qilib balandlashtiradi. Bilib qo'yinglar, ya'ni soundgudayzerning farqi tovushni faqatgina baland qilishdan tashqari. Bu stereo qiladi. Ya'ni stereo degani, o'sha misol uchun kolonkalarda musiqa jaranglaganda kengroq jaranglaydi, ya'ni musiqa tarqaladi. Misol uchun naushnikda chap taraf bor, o'ng taraf bor. Baland qilganda oddiy prosta mana yerdan baland qilsangiz, bu prosta musiqani, ya'ni shunchaki tovushni baland qilib beradi. Bu hech qanaqa musiqani yoyilish, ya'ni tarqalishiga ta'sir qilmaydi. Bu tarqatadi. O'shaning uchun farq shunda. Demak, buni olib tashlasam hammasini mana boyagi pianinam. Mana gross beat qo'shaman. Boyagi drama tushdi. Endi aks sado va atmosfera. Va soundgudayzer ovozini stereo qilib ham yo'g'onroq chiqarib beraman. Qanaqadir dramaga boyroq bo'ldi. Undan tashqari ikkinchisi olgan narsam bu soverdan foydalandim. Bu FL Studio'ning o'ziniki, hech qanaqa chetdan sinslardan foydalanmadim, shu sizlarga anaqa tushunish bo'lish uchun. FL Studio 20 ni o'zida kelgan. 12 da bo'lishi ham kerak, adashmasam. Qanaqa FL Studio'dan foydalanishlarga farqi yo'q, menimcha 12 da ham bo'lishi kerak. Demak, bu o'zi bunda boshqa hech qanaqa effekt yo'q, prosta shunchaki gross beat o'zini qo'shganman. Agar o'zi original tovushi mana. Gross beatni qo'ysam, ya'ni bu yana voyaga dramaga ega bo'lamiz. Xullas, zaps ketayotganiga ham anaqa qilay. Demak, tushundinglar nima demoqchi bo'lganimni. Xullas, oddiy bir akkorddan foydalandim bu ham. Va keyingisi, bu ham xuddi sower mana. Bunda organ qo'shdim. Bilasizlar, organ o'zi bir nima desa bo'ladi, bir dramatik musiqa cholg'u asbobi. Va unga yanada bir boshqa drama qo'shdik. Demak, buni o'zining originali mana quyidagicha.
Mana gross speed ya'ni boyagi half speed imni qo'shdim yana mana. Drama qo'shildi yana. Drama ustiga drama. Endi oxirgisi, sabotda sal boshqa chora qilmadik. Fan nima desa bo'ladi, kreativniroq yondashdim. Buni ham o'zingizlar qilib ko'ringlar. Demak, boyagi pianinodagi melodiyani bu yoqqa olib kelib kopirovat qildim. Faqat melodiyani, akkordini emas. Va buni o'zi mana quyidagicha jaranglaydi. Nima deydi? Men hozir hamma effektlarni olib tashlayman. Mana. Savol tug'ilishi mumkin. Nimaga bu melodiya bilan har xil? Sababi men arpejodan foydalandim. Bilasizlar arpejo nimaligini? Arpejo degani bu bitta notani bossangiz ham sizga buni melodiya qilib o'ynab beradi. Ya'ni 3-4 ta notalar bilan melodiya qilib beradi. Mana misol uchun mana. Ben bir fakat bitten notanı basayım ben. Ben ayette menüde basayım ben arpeggio spor. Şu arpeggio uşan vazifanı bacarat. Yani bana uşan üçün ben de bana melodiyan bağırdı bana. Tuba veriyorlar. Yani bu melodiyanı bittala boyuna gelinen göre bu yani de her bittasını arpeggio oku boyunaydı bana. Ve şuna kadar hozir o'zi juda ham bir yoqimsiz jaranglayapti. Unaqa nima desa bo'ladi. Umuman temaga mos emas qo'shiqimiz. Demak, bunga yana gross beat qo'shdim mana qaranglar. Demak, drama qo'shdik. Undan tashqari yana bitta qo'shdim mana. Ikkita gross beat qo'shdim qaranglar, bitta, ikkita. Xohlagancha qo'shsanglar bo'ladi. Ikkita gross beat qo'shsanglar bu degani mana bu musiqani tezligini yarimtaga pasaytirsa, boyagi half speed dedim-ku, yarim. Bu yana yarımda. Yani yarımını yarımdagi. Pasaytirib ketaveradi. Üçüncüsünü koysalar yana yarımdagi. Demek bunu ben ikinci koşganım mı? Fakat 50% aldım. Bunda şurada bak. Yukarı notalar eşitledik ham. Paski notalar hem koladı demek. Mana. Ve reverb qo'shdim, atmosfera va yana. Drama darajasini oshirish uchun OTT qo'shdim. OTT bu degani kompressor degani. Ya'ni kompressori turi menga yoqadi. Sababi nima? Bu nima qiladi? Demak, agar OTT bo'lsa, mana yerda ko'rib turibsizlar, mana frekvensiyalar, ya'ni mana bu anaqalar, chistotalar. Demak, pastki, o'rta va yuqori. Men pastki chistotani sal tushirdim, ko'p olmadim, tegmadim. Chunki bizda bas bor u. Qo'shig'imizda bas kerak emas. Menga pastki chistota uchun kerak emas. O'rta bilan yuqori chistotasini oldim mana, balandlashtirdim. Demak, o'shanda musiqa o'sha chistota, ya'ni o'rtaga, o'rtadagi chistota va yuqoridagi chistotalari sal ko'tardi. Mana depth level turibdi. Mana bu, ya'ni qanchalik chuqurlik darajasi, ya'ni 20% ga olib keladi. Agar buni ko'paytirsanglar, bu jarangliroq chiqib ketadi. Menga sal nima desa bo'ladi, shu yuqorida nima desa bo'ladi, pastda qolish kerak. Shuning uchun mana shu 20 atrofida oldim mana. 21, 22, tashmasam shu 23 atrofida oldim. Demak, OTT siz eshitsanglar, OTT nima qiladi? Kompressor, ya'ni multiband upward compressor qo'shadi, ya'ni o'sha chistotalarni yoyadi, o'sha nima desa bo'ladi, stereo qilib yoyadi, ya'ni faqat tovushni prosta balandlashtirib bermaydi, prosta yoyadi, ya'ni atmosfera qo'shib kengroq qiladi o'sha musiqani, melodiyani. Mana kompressorsiz mana. Endi kompressor yo'qsa musiqa tarqaladi. Ko'rdinglar? O'sha yuqoridagi chistotalarni balandlashtirdim. Chunki pastki chistota menga unchalik kerak emas, chunki bizda bas bor. Bo'ldi, boshqa tushasa yo'q, demak men shu hammasini qo'ysam mana. Boyagi nima desa bo'ladi, shunaqa nimadir, drama, ya'ni dramaga boy melodiya chiqadi. Undan tashqari menda drum line bor mana, udarniklarim. Bu udarniklar anaqa qiyin emas, oddiy qilib olingan. Shu qanaqa nimasi bo'ladi, qiyin anaqa yasa ham. Inglizcha aytganda simple, oddiy. Demak, mana udarnikim kick. Men kickga lekin sal nima deydi, sound goodizer qo'shdim. Boyagi na sound goodizer degani boya aytdim-ku, sizlarga o'sha ovozini ham balandlashtirib, ham kenglashtirib beradi. Udarniklarga qo'shsanglar, udarnikni
urush ya'ni darajasi nimacha bo'ladi? Sal qo'shiladi. Chunki bizda bas bor, biz utarni eshitilmay qolgani uchun sal ozgina qo'shdi. Mana eshitib ko'ringlar anaqasi mana. Qo'shsam sal qattiqroq uradi va equalizer qo'shib yuqori chastotalarni olib tashladi. Demak, mana anaqa bor, snare'im bor, snare. Uje snare tayyor olingan, men bunga hech narsa qo'shmadim, tayyor anaqa. Reverb qo'shilgan snare'lar. Oldim, mana Cymatics'dan foydalandim. Cymatic nima deyiladi? O'sha qalarda tayyor nimacha bo'ladi snare'lar bor mana. 3 xili bor, mana big reverb qo'shilgan tayyor mana. Tayyor reverb qo'shilgan. Bunga hech narsa nimacha bo'ladi? Mix qilish shart emas. Demak, mana bu yoqda hi-hat oldim. Bu yoqda anaqa bor. Ya'ni shaker bor. Lekin shakerni e'tibor bergan bo'lsangiz, har xil to'ldirilgan. Sababi men melodiyani eshitib turib keyin to'ldirdim. Bu degani mana shunaqa to'ldirish shart emas hamma. Siz o'sha musiqangizni qaysi darajada, ya'ni melodiyaga bog'liq. Melodiya qanday ketsa, o'shanaqa qilsanglar bo'ladi. Ya'ni o'sha to'ldirdim. Sizlarda boshqacha bo'lishi ham mumkin. Melodiyani eshitib qolasizlar. Mana ochiq hi-hat qo'shdim. Demak, hammasi quyidagicha. Va menda 808 drum bor. 808 bass. 808 bass. Bilasizlar 808 bass nimaligini? Mana 808 bass. Ya'ni o'sha udarnikka o'xshagan ham, faqat bassi ko'proq unda mana. Bu ham shu menda papkada, ya'ni o'sha 808 lardan foydalandim mana. Bitta 808 lar bor. Shu musiqaga keraklarini qo'yib mana. Ben bundan ham melodiya oldim. 808'dan melodiya. Ya'ni melodiyalik trap farq shundaki 808 ya'ni bas qismi ham qanaqadir o'ziga yarasha melodiyaga ega bo'ladi. Faqatgina bitta nimasi bo'ladi. Anaqa ketavermaydi demoqchiman. Mana qilish nimasi bo'ladi. Musiqa zerikarli bo'lib qoladi. O'sha basni ham joyida turmasdan u ham qanaqadir melodiya qo'shishimiz kerak. Mana quyidagicha olingan basam. Demak, agar buni men udarnik bilan chalsam, udarnik o'zi bilan mana. Demak, men bassini shu yuqori iloji bo'lsa yuqoriroq qilib oldim, naqa nimasi bo'lsa tovushini. Demak, hammasini birgalikda chalsak, o'ynasak, demak, mana bu yoqda MP3 variantini ko'rsataman. Bu ham xuddi shu mana. Prosta bitta yoqimsiz tovushlar chiqqani uchun mana MP3 qilib sizlar uchun saqlab qoldim mana. Demak, bu yerda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Demak, aytib bergan bo'lsangiz, deyarli hamma musiqa bitta shu mana shu pianinodan boshlandi mana. Bitta pianinodan melodiya yaratib oldim, bo'ldi, qolgani ketdi. Va bir-biridan umuman takrorlanmas, ya'ni bir-biriga o'xshamaydigan tovushlar chiqdi. Sababi o'sha gross bitni qo'shganimiz sabab ana bu yerda gross bitni qo'shdik mana. Demak, yana qaytarib o'tib ketaman. Buni qanday qilishi? Bosasizlar gross bit. O'yinmishkan o'yin tarafiga olib kelib, bu yoqqa mana preset degan joyiga, moment shu degan joyiga bosasizlar, ha? Half speed mana 1:2 speed olasizda bo'ldi. Demak, shu mana bu yoq bilan o'ynab ko'ringlar. 70% xohlasizlar 40% yana musiqaga bog'lab. Demak, shuna qilib anaqalarni yaratasizlar. Masalan, bo'ladi, drama musiqalar yaratsangizlar bo'ladi. Savollar bo'lsa kommentariyada bemalol qoldirsangizlar bo'ladi. Savollar bo'yicha nima savollar bo'lsa. Demak, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.